Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozirda kombinat Optum qo'y bozoridan chiqishimizga drabilka so'ragan akalarimizga hozirda drabilkalar bor ekan. Ular mol qo'yga o'tdi maydala beraveradi, aka. Bular nimami? Tumalami, yorma qilib. Aka, bular tishlarini tishlarini almashtirsa bo'ladimi? Tishlarini almashtirsa bo'ladi, o'tmas bo'lsa o'tkirlasa bo'ladi. Ha, tishlarini o'tmas bo'lsa o'tkirlasa ham. Har xil razmerda bo'lmas simlar, almashtirsa razmerda bo'ladi. Razmer chiqaraveradi. Kichikdan boshlab hali kattalashib boraveradi. Mashina nomerga murojaat qilish kerakda, aka. O'rnatib olib bilsa, yiriroq, mashina nomerga murojaat qilaveradi. Zo'r ekan akalar, xudo xolasa videoda qachon ko'rsangiz murojaat qilaverasiz. Pastyanda bo'ladi aka, xudo xolasa. Motorlarga garantiyalar bormi? Motorlarga garantiyamiz bor. Sal qimmatroq bo'ladi garantiyaga. Lekin motorlar hammasi yangi motor qo'yamiz. Quvvat qanaqa bularda? Bu 2 kilovatli, 3 kilovatli. 2 kilovat, 3 kilovat. Motorlarni bir qator ko'rsatganmiz. Bular yangi motor bosilarga, yangi motor ishlamagan motor qo'yganlar. Bular endi murojaat bo'ladigan bo'lsa, aka, misol qattiqdadir pastok bo'ladi-da, o'shanga moslab berilaveradi, xudo xolasa. Murojaat qilaverasizlar, akalar, xudo xolasa. 170 ga pastlab kelsa ishlaveradi, solaga narsa sal ozaytirib soladi xolos. Ha, yangi solaydi, aka. Ha, poyana maydalay to'g'ri. Manzil qatta, aka? Manzil Hamrayda, tashlandi, Hamray. Tashlar Hamrayda. Murojaat qilaverasizlar, aka. 2300 ga bor.